bor ekan. Qabul qilaverasizlar. Is because of your great sacrifice and endless love, and I will never stop trying to make you proud. No words will be ever enough to thank you, but I will try. And thank you for being my mom. You are my everything, and my shelter, my angel. I love you. Mom, thank you from the bottom of my heart for raising and bringing me up. I will never forget your love and hard work. A mother is most important person in the life. Hayotda oz yashab ko'p azob ko'rdim, gohida yiqildim, gohida turdim, sevgidan do'stlanib bir baraka kuydim. Dedingiz jon bolam, saqlamadim onam, mehrni narxi yo'q do'stlarning soni, minnatli bo'larkan o'zganing noni, lekin ota onangga kelmaskan noni, o'zim bo'lmay ketgach yillab mehribonim onam, bevazorim onam, beg'uborim onam, onajonim onam, mehribonim onam, bevazorim onam, beg'uborim onam, onajonim onam. Davlarimizga kamyoblab, lekin hamma mas'uliyatimiz boshqa. Otobus.uz bu onlayn market do'kon. Buni mahsulotlar onlayn ko'rib, hammasini bemalol sotuvchilar bo'ladi. Keyin kategoriyalar bo'yicha bizning saytga asosan o'yinchoqlar, bolalar uchun o'yinchoqlar qo'yilgan. Bu kategoriyalarda bo'limlardan pulli mashinalar, oddiy mashinalar, yumshoq o'yinchoqlar, robot bolalar uchun, qiz bolalar uchun mashina, dron va shunga o'xshash yana ko'p o'yinchoqlar bor. Dasturlash bo'yicha ustozimizga rahmat aytamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Yigitlarimiz, qizlarimiz shunchaki olmagan, bunga mehnat qilgan, juda ham ko'p mehnat qilgan, ko'p qiynaganmiz o'zi ham biladi. Shuning uchun qarsak bilan qo'llab turinglar. Bu mehnatning mahsuli. Jo'raboyev Sherzod. Muhammad. Ochilov Lazizbek. Karim Romida. Men uchun Xudoning eng katta bergan ne'matisiz. Mana shuncha sharoit yaratganligingiz uchun juda ham rahmat aytamiz sizlarga. Borlaringizga shukr. Onajon, shuncha asabizni bizsam ham Mabisayamidman deysizlar, yashayapsizlar. Sizni yerga qaratmayman, Mabisayamga qo'yman. Manyatga siz ham yetingman amita. Nigar ustoz rahmat katta ham sizni dars berganingiz uchun. Siz tufayli bizlar shu darajaga yetishdik. Katta rahmat sizga. Yig'latadigan huzur so'raymiz. Oy, 4-5 oy bo'ldi ish boshlaganimga. Bunaqa kollektivni, bunaqa jamoani, o'quvchilarni eshitadigan, yuragidagi narsani bilishga harakat qiladigan jamoani hech qayerda ishlab ko'rmagan. Guruhlarda lider bo'lgan o'quvchilarni har
yaxshi. Mana buni kollektivni yoqqan tarafi o'g'limni qo'shilmasiga, 4-oyog'iga, bir o'zini oilasidagi eng bahro'li so'zlik, Sarvinoz so'z. eng kulgili so'zlik, Nodirbek. eng talabchan so'zlik, Murshod.